Qimmat kiyimlar kiyishga majbur bo'lib qoldim. Ke bir esdalikka rasmga tushaylik. Shu bilan qachon ko'raman seni? Hey! Yaxshi bo'lib qoldinglar. Yaxshi. Bir-bir qildingiz endi. Katta shaharlarda ham kichkina ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Men hozir kelaman. Bu narsa ichmaysizlarmi? Yo'q, rahmat. Burningiz yaxshi bo'lib qoldimi? Qorningiz yaxshi bo'lib qoldimi? Yaxshi. Sizni toshkentlik qiz deb chaqiraverib, ismingizni ham so'ramabman. Dilya. Dilya? Chiroyli ism. Meniki esa Ahad. Tanishganimdan xursandman. Havo zo'ra. Boshqa safar qayerda ko'rishib qolar ekanmiz? Siz bilan endi boshqa ko'rishmasak kerak. Sabab? Qishlog'imga ketyapman. Toshkent men uchun emas ekan. Men tashlabmi? Hazillayam olasizda.